Haydo. Muzika. Hikayesi var. Hikayesi var. Hikayesi var usul, anadaki muhabbetlik usul. Uygur dehqon qiz yigitlarimizning o'tdak muhabbati tasvirlangan usulken. Bu qizni uzun saqlab ketdingiz, ha? Kelmedi ahiri. Keldi. Intayin sharmay Ketib qoldik. ayoliq, chaqqon, tetik, aqlli qizken. Yosh qizni tepibsiz. Yog'ilg'ini qo'yib qo'yib tushib ketdi. Bo'ldi, muhabbatni sizga berdi. Yana bir merdane yigitimiz sahnani larzaga soldi ya tomoshabinlar. Alqış sadalarımız bilan madhiya ketaylik. Rahmat. Xo'sh, unoq bo'lsa, merdane yigit salomingizni anglab baqaylik. Assalomu alaykum, barliq ustozlar. Bugun mana bu sahnaga kelib, o'zimizning talantini ko'k soatimizga intayin xursand bo'ldik. O'yini qilay usulni, putqi kiydim massamni, sannatiga Uyg'urning qo'shayman mu hassamni. Uganda usulni biraz. Tixi bar tur çalısı. Ügünümüz biz tixi. Biz mi Uygur balısı. Rahmat. Rahmat. Sanat maktabda uzun bo'ldi. Bir yil bilim elib ketganiga 2009-yil qaytib ketdik. Shundan buyon
Qozog'istonda yana o'sha müşahidki ustozlarimizdan bergan bilimini şu vaqtki Uyg'urlarmi o'z millat usullarini o'rgatsakka, haqiqiy Uyg'ur usulining nima ekanligini bildirsakka deb va'da qilib ketgan san'at institutiga ko'pdan ko'p rahmat. Rahmat. Maktabiga ko'pdan ko'p rahmat. Barakallah. Elimiz bizga nayda dabdablik salomlarni elib kelibdi. Xursand bo'ldik. Undaq bo'lsa, nom sharifingizning deb aytsangiz bo'ladimi? Mening asli kasbim usul. Mushu kasbni talabmankan. Hayotimda boshqa narsani o'zgartsam o'zgartmankin. Lekin bu kasbimni o'zgartamayman. Mening ismim bo'lsa Yolqinjon, o'tdakli yinib turaman. Usul uchun o'tdak yinib turadigan Yolqinjon. Sen aşı Kazakistan tug'ilganmi? Qozog'istonda tug'ilgan, dadam G'ulja tug'ilgan, G'uljilik. Bugun chiqqandag'da bildim. Agarda cho'plik bir kelib emgak qilayotgan chaqda yaxshi ko'radigan qiz bola endi bir muhabbatni yağlıqını tashlab qo'ydi degan tushunimiz endi. Shunda bir meni kichik vaqtda olib o'tding hozir. Men shu kichik vaqtida G'uljining Nilqinoyasida tug'ilgan, biz shu ta'tillarda chiqib, mazoq terib, cho'p o'rib, ashta ta'tillarda ashta qilatdiq, eshak karvoni aydab, qo'yib beqib endi bizning qo'shnilar nima qilsa bizmi dadamizga qo'yib bermaz, baqmamdi deb shu vaqtda endi ism qilib ketdi. Menchi bu sahnaga sen yangi bir hissiyatni akeldin, ben sana bir bilet vermem. Mübarek olsun. Cesur olsun ustaz, bir bilet taşıldı. Ömer Saydullah ustaz. Endi bir voqelik usulni açıqsız, qiziqlarning muhabbeti. Bu ifodalashmizda yaxshi hareketlerimiz shunda chaqqanken men bir bilet taşıdım. Mübarek olsun. Rahmet Ömer ustaz. Saydullah ustaz bir bilet. Halcam Sıdık ustaz. Mübarek olsun. 3 ustazın beltiga müyesser buldunuz. Rahmat. Ko'pdan ko'p rahmat. Yana keyingi qitimda buningdimi chiroyli usullarni aklashga va'da qilaman. Ustoz tanlash bosqichiga keldik. Endi mening yaxshi ko'radigan milliy usul bo'lgandan keyin birinchi darajalik mukofotga erishishini uzoq yillik tadqiqot natijasi bilan diyorimizda tunji bo'lib Qutyar markasidagi a'lo sifatli savdo suyi ishlab, xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishi va ishonchiga erishgan Urumchi Qutyar fan texnik taraqqiyot shirkati 150 ming yuan qimmatidagi mukofot buyumi bilan ta'minlaydi. Amin kitobchiligi ikkinchi darajaga erishgan mohirni 100 ming yuan qimmatidagi moddiy buyum bilan mukofotlaydi. Ozuqum qora bug'doy diabet yurishlik mahsulotlari 3-chi darajaga erishgan mohirni 50 ming yuan qimmatidagi moddiy buyum bilan mukofotlaydi. Ömercan ustozimizni Mübarek olsun. Kabul qilsam. Mübarek olsun. Yalqinjon, sizga programmamiz nomidan yalqinlik salom. Siz bizga usulingiz orqali Uyg'ur dehqonlarining muhabbatlik turmushini eslatdingiz. Eng muhimi Ömer Saydullah ustozni ta'sirlantirdingiz. Şişanınızda akan terdiği körüylüşük bulduğu usulünün bütün vücudunuzla oynap mana. Katı neticelerini aldınız, hoş bulduk. Ko'pdan ko'p rahmat bugun shu tanlagan ustozlarimizga ko'pdan ko'p rahmat. Ko'rgan tomoshabinlarga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Olmaotadagi yana Qozog'iston turayotgan barliq qarindoshlarimga men Yolqindan yalqinlik salom.